Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilarimiz. Mana bugun sizlarga mana shu bo'ron otdi ko'rsatyapmiz. Kitobdan nasib bo'lsa bu yil sezonga yaxshi ochkalar qilar, xudo xolasa. Hozir baylovdami bu? Ha, hozircha baylovda. 20 kun bo'pti baylanganiga, nasib bo'lsa. Xudo xolasa bugun bu yil sezonlarda o'z kichini ko'rsatadi bu bo'ron otimiz ham. Xudo xolasa. Omadini bersin ha. Ana ko'rinishlari. Hozir necha yoshda Boran? 9 oylik. 9 oylik. Yaxshi mana. Ko'rasizlar. Hozir saman otini ham ko'rsatib o'tib ketamiz bu Boran. Qani kiringanda ham mana. Buni laqabi? Soch saman. Soch saman. Ana saman ega sochida. Saman. Nay buni ishlaydi. Otlarımız. Bu ham baylovga tayinlangan. Ha, 20 kunmi bunga ham? Ha, 2 kunga baylangan. Ikkalasi birga baylangan ekan Boran bilan. Mana bel sezonga o'z kichini ko'rsatadi bular ham. Buni yosh nechida? Samanimiz yoshi 11 yosh. Yomonmas, yaxshi. Shu ko'rib turgan bo'lsalaringiz, do'stlar, likeni bosib. Buyur kelgan 35 million. 35 millionga. Qayerda oti? To'raqildan kelgan ha. Boran ham To'raqildan chiqqan. Ikkalasi ham talonlar yurtidan chiqqan mana otlarimiz. Mashg'ulotlarimiz To'raqildan chiqyapti-ku. Hammasi ha. Mana omadini. Mashg'ulotlarni ko'rsatib yana olib kelamiz otlar. Bu yil sezonga o'z kichini ko'rsatadi bu ham xudo xolasa. Ha, yaxshi. Nasib bo'lsa. Palvonim, Erkin Palvon, To'raqildan shu kishini. Otlarmi? Ha, tavsiyasi bilan olgansizlar. Ikkalasi. Ha, ikkalasi mana zo'r otlar. Ham chovayapti, kuchini ko'rsatyapti. Otlar ko'rsatgancha. Ha, ha, yaxshi, molodes. Mana bugungi otlar mana shular yetdi. Nasib bo'lsa sezonga bular o'z kichini ko'rsatasiz hamon bilan. 10 yillik qadrdan oshnamiz. Ha, yaxshi. Mana amakilarimiz o'zlar mana shu kishilar. Mana shu kishilarga bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Nir palvonni o'g'li kelajakda bu ham yaxshi palvon bo'lsa otasiga o'xshab. Ism kim edi? Turg'unbek. Turg'unbek. Omading bersin seni ham.